Bir joyda ikkita igrok yashardi. Biri hacker va biri esa morgan. Bu Vinyabishni qishloq edi. Nimaga deysizmi? Chunki o'zingiz qarang. Masalan mana bu. Mana bu uyda odam yashardi, to'g'ri. Da hozir yashamaydi, odamlar yashardi. Hozir yana bitta o'yinni ko'ratamiz. Mana bunga nima deysiz? Mana bu hackerning uyi. Da pastga mahkam turibdi. Juda ham zo'r tasdiqladim. Xo'p, va yana bitta buni qarang. Vinyabishni. Ha do'stlar, yana bitta gap. Bu serial hech kimdan o'g'irlangani yo'q. Shuning uchun like bosib, obuna bo'lishni unutmaymiz. Davay hacker yugurib uyingizga boring. Xo'p. Davay biz do'stlar, serialni boshladik. Qani biz? Ketto tugadi. Juda ham zo'r qildim bugun bor-ku. Bugun nima qilishim kerak edi? Ha, bugun do'stim bilan olma terishga borishimiz kerak edi-ku. Mana chelak tappa tayyor. Sunukda chelakdan boshqa hech narsa yo'q. Xo'p, mayli. Sekingina eshigini yopamiz va bu yerga kelib chelak bilan eshigiga uramiz. Karuchi, hacker shu yerdamisiz? Ha, Morgan, ha, salom, qalaysiz? Nima deydi? Bugun olma terishga bormoqchi edik. Ha, bo'ldi, esimda, mana chelaklar tayyor qilib o'zi sizni kutib o'tirgan sindikandan chiqib televizor ko'rib ekandim. Ha, uyingizni ko'rsatsak endi. Qanday chiroyli uy, hackerski. Qomali. Ha, mana o'tdi. Xo'p, ketdik unda. Nima edi? Bugun qayerga olma terishga boramiz? Ana u yoqqami? Bilmadim. Men de siz ko'proq bilasiz. Yaxshi, sizlar kelasiz. Xo'p, bunda olma qidirishga bordik, ketdik o'sha gap. Xo'p. Nima edi? Rosa qotdi. Xo'p, mayli. Biz olma terishga boryapmiz, hacker. Ishonamanki, juda ham ko'p olmalar teramiz. Yigitlar, man kutgan onlar yetib keldi. Bu kunni juda uzoq kutdim. Bu qishloqni yer bilan yakson qilamiz. Olg'a! Yuguri! Hacker, bugun lekin biror ta'm olma topolmadik, bilasizmi? Ha, birorta olma. Bu nima? Morgan! Orkan, yine karay! Hacker, yonu yaptı mı? Yaşırın! Karay, kuşlarla yonu yaptı! Ciddiler koca tuhtay, begona adam durdu. Ma, kelin, yaşırın olamız, hacker, bana yonga kelin. Karıcı, üç geçe sanayım ben boru. Onborkanda kurallar bozuk, onborkanda kurallar bozuk gerek, uşanı alıp, can kalamız. Hop mu? Hop, Morgan! Üç, bir, iki, uç, olqa! Davay, davay, davay! Davay, uqtik kurallandı, nice! Hop, davay, tez rol kur! Ana bunu bir yok rekeley! Davay, davay, davay! Granata otuşumuz kere! Tez rol! Oldu ismet kurallandı! Hop! Botta bor eken an kurmaman! Mana, sen gel, mana! Dostlar, min bora osur, şu yerde bak buldu, şuran sizler diken umid deme! Mana senga, mana qani yana. Mana senga, o'ldiraman seni. O'tada power, hackerni o'ldirdim. Xayriyat, mana senga. Hammangni o'ldiraman, boru. Hammangni o'ldiraman. Otmang mana. Nimaga bular urushmayapti? Qimirlashmayapti hattoki, boru. Bularni bitta kotasi bo'lish kerak. Ye. Mana gapiryapman, baglar bo'yotdi hacker. Uqti, qancha qoldi yana? O'ldirish kerak. Shetel yaxshi bo'lsa. Unga qarang, mana qochyapti. O'ldirana. Orqada qochyapti. O'ldirana, o'ldir. Ye. Men o'qlayapman. To'pponchani o'qlab olay. Bo'ldi. Mana o'ldir. O'qladim, to'pon qo'lay. Yana nechta bor? Xo'p. Manimcha, mana yana. Yo'q aka, ablah. Mana, bo'ldi. Hacker, endi nima qilamiz? Qaray. Endi qarangda mo'g'ulma.
Ha, nima? Otbek bu yomon. Xo'p. Siz nima deydi? Men aloqa vositasi, men aloqa vositasini topib, mana menda telefon bor ekan, topib nima deydi? Biror politsiyaga telefon qilaman. Siz qarangchi, tirik qolgan bormi ekan? Xo'p, davay, men nima deydi? Politsiyaga telefon qilaychi. Alo, politsiya. Xayriyat. Politsiyachilar vaqtida yetib kelishdi. Lekin bularni aybini bizga tumkab olib ketishmoqchi bo'lishdi. Bu politsiyachilar bilmadim, o'g'rilar tomondami yo pul berishganmi bularga? Bilmadim, lekin bizni qamab qo'yib, xato ish qilishdi. Eh. Juda ham lekin xato ish qilishdi. Hali pushaymon bo'ladilar shu qilgan ishlariga. Xo'p. Davay. Ko'ramiz do'stlar. Uyimni qarang, xaker. Nima qilamiz endi? Ha, politsiyachilar kelishdimi o'zi? Nima deysiz? Politsiyachilar kelishdimi o'zi? Ha, hozir qarab ko'raman, morg to'xtatsang, tushunursan, buni qarang. Kelishdi. Chinni ketib o'tib ketdi. Ey, kelishdi, xaker ketdik. Yo'q, banditlar. Yo, morgan qarang, kelishdi, morgan. Ketdik, men ana politsiyachi bilan o'qdi. Ajona politsiyachi nima deydi? Biz bu qishloqimizga nima edi? Olma tirishga borgan edik. Keyin kelsak, bu yerni banditlar bosib ketibdi. Biz qishloqimizni himoya qildik. Voy, juda ko'p odamlarni o'ldirdingiz. Yo'q, yo'q, yo'q. Hakir. Qochamiz, hakir. Qochamiz, hakir. Bo'lmaydi. Morgan, qochdik. Morgan, morgan. Tezroq. Voy, yo'lni portlatib yuboribdi. Voy, portlashibdi. Qattaman. Qo'limda kichan. Voy. Nima bo'ldi? Xaker, xaker yaxshimisan? Yaxshiman. Ha, Morgan, men yaxshiman. Nima deydi? Biz menimcha qamoqxonadamiz. Nima deydi? Nima qilishim kerak? Xo'p. Tuk tuk. Eshik. Kim bu? Nima farqi bor? O'ylaringiz yoqdimi? Bu yerda qarib, o'lib, chirib ketasanlar. Xo'sh-xo'sh do'stlar. Bu serial yoqdi degan umiddaman. Albatta ikkinchi qismi chiqadi. Lekin birinchi qismi kam bo'ldi. Bu serialni bir yildan beri olmoqchimiz sizlar. Agar xohlasangiz, serialdagi kulgili joylarni ko'rsataman sizlarga. Ko'rishni xohlaysizlarmi? Davay do'stlar. Men siz bilanman. Hadi shaqlab o'ringlar do'stlar. Davay, kulgili joylari. Juda zo'r uxladim bugun. Juda zo'r uxladim. Hacker. Juda zo'r uxladim bugun. Bugun nima qilishim kerak edi? Do'stim bilan do'stim hacker bilan nima deydi? Bema terishga borishimiz kerak-da. Mana nimani olamiz? Chilakni. Chilakda olma terib kelamiz va har xil mevalar. Uxti. Do'stim uyda ekan. Hacker? Hacker. Nima deysiz? Yana bir marta. To'xtang, to'xtang. Yana bir marta parod bo'ldi. Bilasizmi shuni? Ya onayni. Juda yaxshi uxladim bugun. Ha, bugun nima qilishim kerak edi? Ha, do'stim bilan. Morgan jo'a, ko'nda. Yaxshi uxladim bu. Ey, o'sha gap. Dujan. Hacker. Hacker. Xo'sh-xo'sh do'stlar. Yangi serialni nima deydi? Birinchi qismi sizga yoqdi degan umidaman. Bunga juda ham ko'p nima harakat qildik, kamar qilmadik, juda ham ko'p ish bo'ldi. Xo'p.
serial kamayib qolgani uchun davomiga mana shu klubni joylaridan qo'shdim do'stlar. Mayli, birinchi qismi kam bo'lsin, lekin ikkinchi qismi ko'p va juda ham kulgi joylari ko'p va yana zo'r qiziq joylari zo'r bo'ladi. Ko'p ham bo'ladi, kalchi urishabdi. Adashib qolyapman, mayli. Nima deydi? Do'stlar, sizlar bilan Morgan bo'ldi, Hacker bo'ldi va ora-oradan Mix Alpha bo'ldi. Da, Mix Alpha kelasi videoda qo'shiladi, da. Umid qilaman qo'shiladi. Xo'p do'stlar, albatta videoga ham bo'lsa like bosib, obuna bo'lishni unutmaysizlar. Sizlar bilan Morgan, Hacker va Mix Alpha. Пока!